AQSh davlat kotibi Mike Pompeo rasmiy tashrif bilan O'zbekistonga keldi. Davlat kotibi bu Amerika tashqi siyosatini butun dunyoda tamsil etuvchi yuqori martabali shaxsdir. Ammo O'zbekistonda bunday yuqori martabali shaxslarning tashrifini ommaga izohlab bera oladigan siyosatshunoslar deyarli uchramaydi. Shu sababdan bugun biz O'zbekistonlik taniqli siyosatshunos Bilim Karvoni nodavlat ilmiy tadqiqot markazi direktori Farhod Talipovni suhbatga tortdik. Farhod aka, suhbatimizni oddiy savol bilan boshlasak, Mike Pompeo nima uchun O'zbekistonga keldi? Mike Pompeo'ni Markaziy Osiyoga va xususan O'zbekistonga tashrif buyurishiga asosiy sabab bu bir necha yil oldin S5+1 deb nomlangan 5 ta Markaziy Osiyo mamlakatlarini tashqi ishlar vazirligidan tashkil topgan bir guruh tuzib, bu anjuman bir necha yil oldin tashkil etilgan edi va bir necha marotaba uyushtirildi ham. Mana navbatdagisi endi Toshkentda bo'ladigan bo'ldi. Mana shu maqsadda S5+1 degan anjumani o'tkazish maqsadida Mike Pompeo ham Toshkentga tashrif buyurdi. Mike Pompeo umuman AQSh davlat kotibi Markaziy Osiyoga, Markaziy Osiyodagi mintaqadagi Rossiya ta'sirini kamaytirish uchun keldi degan fikrlarda qanchalik jon bor? Manimcha bu savolda javob ham yashiringan. Nazarimda bunday bir intilish, bunday maqsad mavjud emas. Bu bunday xulosa qilishga menda yetarli bir nima deymiz, dalillar ham bor desam bo'ladi. 90-yillardan beri to bugungacha ham rasmiy, ham ilmiy doiralarda AQSh vakillari turli masalan kitoblarda va maqolalarda ham bu ta'kidlangan. AQSh vakillari Markaziy Osiyoda Rossiyaning yoki Xitoyning ta'sirini qisqartirib yoki yo'q qilish niyatida emas. Va Markaziy Osiyoda mana shu yirik, eng yirik ikkita qo'shni buyuk ulkan davlat deymiz, Rossiya va AQShni borligini, mavjudligini inkor etmaydi va albatta demak mavjudligini ham yo'q qilib bo'lmaydi. Unga hattoki nafaqat intilishi yo'q AQShda va qudrati ham yetmaydi, imkoniyati ham yetmaydi. Bir vaqtlar taniqli Amerika siyosatshunosi Zbigniew Brzezinski o'z kitobida aynan mana shunga o'xshagan bir, biz bugun uni qanotli gap deb aytamiz, shunday bir fikr yozgan edi. Amerika aslida bu yerda, ya'ni Markaziy Osiyo mintaqalarida, mana shu o'lkalarda o'zini yakka hokimligini o'rnata olmaydi. Chunki u juda olisda joylashgan va kuchi yetmaydi bu yerda yakka hokimligini, gegemoniyasini o'rnatishga. Ammo degan Brzezinski, u AQSh, ya'ni o'zi o'ta qudratli ulkan davlat va demak AQShni o'zini ham boshqa davlatlar inkor eta olmaydi, ya'ni Rossiya yoki Xitoy yoki boshqalar, ya'ni to'xtata olmaydi degan ma'noda aytilgan. AQSh mana shu o'lkalarga, Markaziy Osiyoga xususan kirib kelishiga va o'zini siyosatini yurgizishga hech kim to'sqinlik ham qila olmaydi deydi. Bu obyektiv baho deb o'ylayman, ya'ni AQSh o'zi yakka hokimligini o'rnatish niyati yo'q va Rossiya Xitoyni ta'sirini kamaytira olmaydi yoki yo'q qila olmaydi va o'zi ham baribir bu yerda albatta o'zini siyosatini yurgizgan holda boshqalar uni ham demak inkor eta olmaydi. Maqsad yoki masala bu yerda aynan mana shunday yashiringanki, qanchalik, qanday shaklda, qanday ko'rinishda mana shu 3 ta buyuk ulkan davlat Rossiya, AQSh va Xitoy ning siyosati, strategiyasi Markaziy Osiyoda bir-biriga nisbatan endi uyg'un demasak ham mos keladi, zid kelmaydi va tinch bir murosa shaklida har biri o'z manfaatlarini kuzatgan holda Markaziy Osiyoda o'zini nishasi deymiz, ya'ni o'zini o'rnini, o'zini joyini topadi va Markaziy Osiyoliklar, endi bu tomondan qarasak, Markaziy Osiyo mamlakatlari ham qanchalik mana shu 3 ta ulkan davlatlar bilan ham nima deymiz, muvozanatni saqlagan holda hamkorlikni davom ettiradi. Mana shu ochiq savol. Rahmat. Xorijli ekspertlar Mike Pompeo'dan oldin Markaziy Osiyoga tashrif buyurgan AQSh davlat kotiblari Markaziy Osiyo davlatlarining har bir poytaxtiga
kirib borgan, borib tashrif buyurgan. Lekin Mike Pompeo faqatgina Qozog'iston poytaxti Nur-Sulton va O'zbekiston poytaxti Toshkentga kelmoqda. Bu AQShning ushbu ikki davlatning mintaqadagi liderlar ekanligini tan olganini isbotidir, dalilidir degan fikrlarni ilgari surishdi. Bu fikrlarda qanchalik jon bor deb o'ylaysiz? Bu faktni biz hozirgi bugungi kunlarda, shu kunlarda yoki shu yil oxirgi yillarda kashf etmayapmiz. Bu yangilik emas. Taniqli Amerika olimlari, Markaziy Osiyoni o'rgangan yoki O'zbekistonni o'rganayotgan olimlari 90-yillardayo mana shu voqelikni e'tirof etgan, ya'ni Markaziy Osiyoda O'zbekiston va Qozog'iston yetakchi rolni o'ynashga qodir bo'lgan ikkita davlat va mintaqaning taqdiri, mintaqaning rivoji, kelajagi aynan mana shu ikkita davlatni, ya'ni O'zbekiston va Qozog'istonning bir-biri bilan hamkorlikda madimiz tutgan rolida harakatlariga bog'liq bo'ladi deb ta'kidlab kelishgan. Va oxirgi yillarda ayniqsa mana shu bizani mamlakatimizda hokimiyat o'zgarib, prezident Mirziyoyev prezident bo'lib saylangandan so'ng mana shu 3 yil davr o'tdi. Islohotlarni kuzatgan holda, O'zbekistonning nufuzi roli yanada kuchayib oshib borayotganini hisobga olgan holda, nafaqat AQSh xalqaro hamjamiyati ham O'zbekistonni Markaziy Osiyoda haqiqiy lider bo'lib, ya'ni yetakchi davlat bo'lib chiqdi va bu rolni, bu yetakchilik funksiyasini endi O'zbekiston muvaffaqiyatli davom ettirishi mumkin deb ta'kidlashyapti. Aslida bunga haqiqatan ham obyektiv omillar xizmat qiladi. Buni bunday holat, ya'ni O'zbekistonning potensiali garchi oldingi yillarda bunchalik bir yetakchilik rolini bajarmagan bo'lsa ham O'zbekiston, lekin bunday potensiali mavjud ekanligi doim e'tirof etilib kelgan. Mana O'zbekistonda mintaqada yetakchilik salohiyatiga ega davlat demoqdasiz. Lekin Mike Pompeo'ning tashrifidan oldin shunday fikrlar o'rtaga chiqdi. Ya'ni O'zbekiston AQSh kerak emas. Qaytanga AQSh O'zbekistonga kerak. Ya'ni O'zbekiston AQSh manfaatlarida juda ham kichik zarrachadir degan fikrlar o'rtaga chiqdi. Bunday fikrlarni qanday izoh berasiz, qanday baholaysiz? Qanchalik jon bor bunday fikrlarda? Endi juda ham mexanik ma'noda to'g'ridan-to'g'ri qiyoslashda albatta AQShning qudratiga O'zbekiston uyoqda tursin, hattoki bundan-da yirikroq bo'lgan Xitoy ham, Rossiya ham masalan ancha orqada deb aytishimiz mumkin, salohiyati, kuchi, qudrati va xalqaro nufuzi agar shunday qiyoslasak, mana O'zbekistonni oxirgi Afg'onistonga qaratilgan tashabbuslari ham Birlashgan Millatlar Tashkiloti doirasida ham AQShdan bevosita tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Shuning uchun ham AQShga O'zbekiston qanchalik kerak deganda mana shunday tashabbusni o'zi ko'rsatib turibdiki, qanchalik muhim bo'ldi. Buni juda ijobiy qabul qilishdi AQShda va tan olishdi. Bu juda muhim qadam bo'ldi deb kezi kelganda mana shuni eslatishim kerak. 2002-yildan buyon deb aytish kerak, O'zbekiston bilan AQSh strategik sheriklik darajasida turishibdi. Ya'ni O'zbekiston bilan AQSh 2002-yili ham mart oyida bo'lgan. Aynan xuddi mana shunday strategik sheriklik to'g'risida degan hujjatga imzo qo'yishgan. Demak, qarang, AQSh O'zbekistonni o'zini strategik sheriki sifatida tan olyapti va O'zbekiston AQShni strategik sheriki deb mana shu hujjatga ko'ra tasavvur qilyapti. Bu o'z navbatida ikkala davlatdan shu strategik sheriklik maqomiga mos holda harakat olib borishni taqozo etadi. Tegishli qadamlarni, tashabbuslarni, hamkorlikni mana shu shartnomaga mos ravishda olib borishni taqozo etadi.